Assalomu alaykum. Meni ismim Shahnoza, yoshim 41 yoshda. Men 7 yoshimda sariq kasallik bilan kasallanganman. 9 yoshimda jigar sirroz bo'lganman. Doktorlar meni ahvolim og'irligidan qaytarib yuborishgan. Keyin Allohning mo'jizasi bilan, ota-onamning duosi bilan yana hayotga qaytdim. Lekin men sog'lom odamlarda yasholmadim. Men xohlagan ovqatimni yeyolmasdim, parhezda hamma qator ish qila olmasdim. Keyin juda qiynalib yashardim. 34 yoshimgacha juda ham qiynalib yashadim. 34 yoshimda turmushga chiqdim. 35 yoshimda farzandli bo'ldim. Menga doktorlar farzandli bo'lishga yoki turmushga chiqish sizga mumkin emas degan. Ota-onamga shunaqa degan, bu qizingizni turmushga bera olmaysiz, bu farzand ko'ra olmaydi degan. Keyin men 34 yoshimda turmushga chiqdim, 35 yoshimda farzandli bo'ldim. Keyin o'sha paytda yana ozgina suv yig'ildi. O'shanda doktorlar menga funksiya qilamiz deyishdi. Keyin funksiya qilamiz deganda xo'jayinim yo'q, funksiya qilmaymiz deb tilxat yozib biz больницаdan chiqdik. Chiqqanimizdan keyin nina muolajalarini, keyin giyohlar ichishib davolashni boshladilar. Keyin men 3 oyda o'zimga keldim. 3 oyda juda ham yaxshi bo'ldim. Suvlar, ishlar hammasi ketdi. Ancha yaxshi bo'lib qoldim. Keyin doktorlar yana qayta ko'rikka bordim. Shu borganimda ham doktor aytdiki, siz bu 6 oy yashashi mumkin. Yaxshi, o'zini yaxshi nima qilsa, davolasa 1 yil yashashi mumkin. Jigarni almashtirishimiz kerak dedi. Keyin taloq ishgan, taloq olib tashlashimiz kerak. Jigar bilan o't tufayli o'rtasida o'simta paydo bo'ldi. Keyin uni olib tashlashimiz kerak. Bir necha operatsiyalarda menga taklif qildi. Shunda xo'jayinim meni muolajalarimni kuchaytirdilar. Hammasini o'z vaqtida qilindi. Keyin oxirgi tekshiruv natijalarida doktorlar ham hayron qoldiki, men hozir 70-80% jigarim tiklangan, taloq o'z holiga qaytgan, o't pufak bilan jigar o'rtasidagi o'simta yo'qolgan. Hammasi joyida. Men hozirgi kunda juda ham yaxshiman. Unaqa parhez qilmayapman. Avval ovqatlar hazm qila olmasdan ko'p qayt qilardim. Hozir qayt qilmayapman. Yaxshi hazm bo'lyapti. Keyin charchashlarim yo'qolgan, uyqularim yaxshilangan, ishtahalarim